assalomu alaykum men yusuf eldor ilhomo'g'li ikki ming ikkinchi yil birinchi iyulda samarqand shahar kattaqo'rg'on tumanida tug'ilganman um, men hozirda toshkent davlat iqtisodiyot universiteti samarqand filialining ikki yuz o'n to'qqizinchi guruh buxgalteriya hisobi va audit yo'nalishida o'qiyman hozirda uchinchi kurs talabasiman sportga sport katta qiziqishim bo'lganligi sababli beshinchi sinfda boks sport turiga borganman bunga sabab asosan oilamizda qiz farzand ko'p bo'lganligi sababli ularni himoya qilish maqsadida men sport turiga qatnaganman asosan yakka kurash sport turlariga qatnaganman va hozirda man karate sport <laughs> turida faoliyatimni davom ettiryapman va bu sport turini besh yil oldin boshlaganman besh yildan beri man asosan bu sport <laughs> turi <laughs> bo'yicha ko'pgina yutuqlarga erishganman bu yutuqlardan eng asosiysini aytmoqchi bo'lsam murabbiyimning o'z motivatsiyalari orqali ikki ming o'n to'qqizinchi yil yigirmanchi va yigirma birinchi dekabr kuni xalqaro ya'ni международный turnirda faxrli birinchi o'rinni qo'lga kiritganman va bundan tashqari ikki ming o'n yettinchi yil o'sha yil hisobida eng ko'p medal va eng ko'p faxrli o'rinlarni qo'lga qo'lga kiritganligim sababli samarqand shahar bo'yicha buni rus tilida aytganda поучебного года ya'ni yilning eng yaxshi sportchi o'quvchisi degan faxrli o'ringa munosib bo'lganman va hozirgi kunda shu sport turini davom etetiryapman yaqinda o'zbekiston chempionati bo'lib o'tadi va unda va'da beramanki faxrli birinchi ikkinchi uchinchi o'rinlardan birortasini qo'lga kiritaman sportdan tashqari men o'z sohamga juda ham qiziqqanligim sababli hozirda startap loyihasiga ham qatnashmoqdaman o'ylaymanki bu loyiha menga sportdan tashqari anchagina katta yutuqlarni olib keladi